Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan yangi hayot yo'l patrul xizmati maskanida o'tkazilgan tadbir davomida soat taxminan 23 lar atrofida Toshkent viloyati hududidan harakatlanib kelayotgan qora rangli Gentra rusumli avtoulov haydovchisi 1997-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan Dilyor va yo'lovchi tanishi 1999-yilda tug'ilgan Ulug'bek o'zini shubhali tutgani uchun xodimlar tomonidan to'xtatilib tekshirilganda avtoulov saloni va yukxonasida 3 turdagi jami 15443 dona umumiy narxi taxminan 88 million 600 ming so'm bo'lgan pirotexnika vositalari borligi aniqlanib, daliliy ashyo sifatida xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Bu narsani Qo'qondan olib keldim, olib kelib Toshkentga berishim kerak edi. Evaziga yo'l kira olishim kerak edi. Toshkentda Umid ismli shaxs tutib olish kerak edi. Umid men borib telefon qilsam, men o'zim nomer beraman deyishdi. Avtolar kelganida, chupqalik tuyulganini to'xtatib tekshirganimizda har xil turdagi pirotexnika vositalari borligi aniqlandi. Yangi hayot ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Shunga o'xshash holat Mirzo Ulug'bek tumani Tuzel yo'l patrul xizmati maskanida harakatlanib kelayotgan Spark rusumli avtoulov to'xtatib tekshirilganda haydovchi 1999-yilda tug'ilgan Asilbek dastlab avtomashina hujjatlari yo'qligini ma'lum qiladi. Shundan so'ng avtoulov xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda yukxona va salon qismida jami 1194 dona pirotexnika vositalari borligi ma'lum bo'lib, rasmiylashtirilib olinadi. Farg'ona viloyatidan pirotexnika vositalarini oldim, sotib oldim. Toshkent viloyati orqali Toshkent shahriga kirib kelayotganimda meni to'xtatishdi. Xolislar ishtirokida mashinani ko'zdan kechirganda pirotexnika vositalari chiqdi. Holat yuzasidan belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom etmoqda.